Mamlakatimizda Barkamol avlodni voyaga yetkazish davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri etib belgilandi. Bunday g'amxo'rlikning natijasi bugun yoshlarimizning erishayotgan yutuqlarida, ular zabt etayotgan yuksak marralarda aks etmoqda. Davlatimiz rahbarining hududlarni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha sektorlar faoliyatini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida aholi muammolari bilan ishlash, davlat organlari va aholi o'rtasida shaffoflikni ta'minlash borasida prokuratura organlariga bir qator vazifalar yuklandi. Tuman prokurori sektoriga qarashli ikkinchi sektorda 19792 nafar fuqarolar istiqomat qiladi. Menga shu 6 ta mahalla biriktirilgan. 17962 nafar aholining 4068 nafarini yoshlar tashkil etadi. Joriy yilning hozirgi davrga qadar 22 marotaba uchrashuvlar o'tkazildi. Ushbu uchrashuvlarda yoshlarning 600 nafari ishtirok etdi va o'zlarining 50 dan ziyod murojaatlari bilan takliflari bilan murojaat qilishdi. Ushbu murojaatlarning 22 tasi to'liq qanoatlantirilib, ularni bildirgan taklif istaklari qanoatlantirilib, arizalari hal qilib berildi. Hozirgi kunda 12 nafarini arizalari ularga huquqiy tushuntirish berish orqali tushuntirildi. Bundan tashqari, joriy yilning may oyida 11-sinf bitiruvchilari bilan uchrashuvlar o'tkazildi tumandagi barcha sektorlar rahbarlari tomonidan, jumladan 2-sinf sektordagi bitiruvchi 270 nafar bitiruvchi bilan har biri bilan uchrashilib, ular kelajakda qaysi oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirishlarini aniqlab, ular bilan suhbatlar o'tkazildi. Suhbatlar jarayonida ular qaysi kasbga o'qishga qiziqishlari aniqlanib, ularga tavsiyalar berildi. Shuningdek, mabodo agar o'qishga kira olmagan qolgan taqdirda, ular yoshlar daftariga kiritilib, kelajakda ularning muammolari hal qilinishi, ularning bandligi ta'minlanishi, kreditlar olib, ularni tadbirkorlikka jalb qilinishi masalalarda tushuntirishlar berildi. Yurtimizda hech bir farzand g'amxo'rlik va e'tibordan chetda emas. Navqiron o'g'il-qizlarimiz beqiyos mehr og'ushida kamol topyapti. Muhtasham, zamonaviy ta'lim maskanlarida qunt va qiziqish bilan ilm-hunar o'rganishyapti. Zarbdor tumanidagi 1-chi maxsus maktab tarbiyalanuvchilari ham ana shunday yuksak g'amxo'rlikdan bahramand holda unib o'smoqdalar. Ularning biri sport, biri musiqa, yana biri ilmu fan borasida o'z iqtidorini namoyon etmoqda. Bunday yutuqlar shubhasiz tarbiya maskanida yaratilgan sog'lom tarbiyaviy muhit va qulay shart-sharoit bilan bog'liqdir. Internatimizda o'quvchilarga yaratilgan shart-sharoitlar o'tgan yilgilarga nisbatan bir muncha yaxshi shart-sharoitlar yaratib berdi. Bu shart-sharoitlardan biz o'qituvchilar, tarbiyachilar ham juda hurmatli prezidentimizdan minnatdormiz. Shu qatorda biz tarbiyachilar, o'qituvchilar o'quvchilarga a'lo bilim berishda, ularni yuksak marralarga erishda o'z hissamizni qo'shib, faol tarzda o'quvchilarni yuksaklarga olib chiqamiz. Maxsus maktabda tarbiyalanayotgan bolalarning qiziqish va intilishlarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan ko'plab qulayliklar mavjud. Bundan tashqari tuman prokuraturasi, yoshlar ishlari agentligi zarbdor tuman bo'limi xodimlarining sa'y-harakatlari bilan maktab hududida yozgi dam olish maskani tashkil etildi. Ha, tarbiya maskanida o'g'il-qizlarning har biri mustaqil fikrli, kasb-hunarli, mustahkam bilimli yoshlar bo'lib voyaga yetishi uchun mehr va g'amxo'rlik ko'rsatilmoqda. Bu yerda kutubxona, har 3-4 bolaga mo'ljallangan yotoqxona, alohida dam olish xonalari, hunar o'rganish uchun maxsus sinfxonalar, zamonaviy sport majmuasi hamda sog'lomlashtirish to'garaklari muntazam ishlab turibdi. Zarbdor tumanida zamonaviy mahalla loyihasi doirasida 2-chi sektor hududidagi toza urug' va taraqqiyot mahalla fuqarolar yig'ini binolari qayta ta'mirlandi. Hozirgi kunda Lalmikor mahallasida ham qurilish ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Tumandagi yoshlar va ayollar daftariga kiritilgan yoshlar hamda xotin-qizlarning bandligini ta'minlash, ularning ijtimoiy-iqtisodiy muammolari hal etilishi ham alohida nazoratga olingan. Bugungi kunda tumanimizda 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar soni 49550 nafarni tashkil qiladi. Shundan 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yaqinda mana sektor rahbarlari, mutasaddi tashkilotlar bilan xatlovdan o'tkazilib, 13607 nafar yoshlar 18 yoshdan 30 yoshgacha yoshlar aniqlandi.
umuman yoshlar o'rtasida o'tkazilgan so'rovnomalar, ijtimoiy so'rovnomalar, o'tkazilgan anketa so'rovnomalarida o'zlarining qiziqishlari, istaklari bo'yicha bildirilgan takliflarni hisobga olib, yoshlar daftari shakllantirildi. O'sha yoshlar daftariga ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bor, ishsiz yoshlardan 661 nafari yoshlar daftariga kiritildi. Va ularni masalalarni hal qilish bo'yicha mana shu yoshlar Zartdor tumani hokimligida shtab tashkil qilinib, sektor rahbarlari hamda sektor kotiblari Yoshlar ishlari agentligi, Yoshlar ittifoqi, umuman shu yoshlar bilan ishlaydigan barcha tashkilotlar bilan hamkorlikda amalga oshirib kelyapti. Amalga oshirilgan ishlar natijasida bugun mana bugungi kunda 78% yoshlarimizda shu yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarimizning masalalari ijobiy hal qilindi va qolganlari bosqichma-bosqich amalga oshirilyapti. Bunda masalan shu tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish istagida bo'lgan 215 nafar yoshlarni ishlab chiqarish tashkil qilish hamda o'zlarining xohishlariga binoan tadbirkorlik faoliyatlari qo'llab-quvvatlandi. Va shu banklarda 9 milliardga yaqin mablag'lar o'sha yoshlarni muammolarini hal qilishga yo'naltirildi. Bundan tashqari o'sha yoshlarni xohish va istaklarini hisobga olgan holda ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida yoshlar jamg'armasi tashkil qilingan. Yoshlar jamg'armasini ishlarini samarali tashkil qilish uchun tumanda vasiylik kengashi amalga oshirilyapti. Bunda o'sha yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarning muammolarini hal qilish hamda iste'dod va iqtidorlarini qo'llab-quvvatlash va ular o'rtasida 5 tashabbusni amalga oshirish bo'yicha bir qator amalga oshirilyapti. Ishlar amalga oshirilyapti. 2021-yilda yoshlar bilan ishlashning yangicha tizimini joriy qilish bo'yicha chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqildi va sektor rahbarlari davlat xavfsizligi xizmati bilan hamkorlikda tasdiqlanib, mana shu ishlar amalga oshirilyapti. Bu yangicha tizim bo'ldi. Har yilgi an'anaviy tizimlardan voz kechilgan holda bugun mana shu yangicha tizimda umuman yoshlar uchun yangilik bo'lgan tizimlarni amalga oshirish. Masalan, bittasini oladigan bo'lsak, mana Zardor yoshlari oltin fondi tashkil qilindi. Bu yoshlar oltin fondiga bugungi kunda tumanimizda 37 nafar yoshlar oltin fondiga kiritildi. Va ularni faoliyati qo'llab-quvvatlanyapti. Unda mana 5 nafari mana bugungi kunda oliy ta'lim muassasalariga kirib o'qishni davom etadigan 5 nafarni 50% kontraktini yoshlar mahalliy byudjetimizdan qoplab berildi va ularning iste'dodini qo'llab-quvvatlash uchun mahalliy byudjetdan bugungi kunda 668 million so'm mablag' shunga yo'naltirildi. Va bu bosqichma-bosqich mana 6 oy yana 6 oylik davomida amalga oshirib kelyapti. Ular o'rtasida turli xil ma'naviy ma'rifat tadbirlarini tashkil qilish, 5 tashabbus doirasida sport tadbirlarini tashkil qilish, sport street workoutlar tashkil qilish, mana tumanimizda bugungi kunda mana shu 6 ta street workout qurilib, yoshlar uchun foydalanishga topshirildi. Ha, yoshlarning orzusi beg'ubor. Ularning pok niyati va maqsadlari yon atrofdagilar madadi tufayli bo'y cho'zadi, ro'yobga chiqadi. Ana shunday savobli ishlarga bosh qo'shayotgan homiy va otalik tashkilotlar bor ekan, iste'dodli farzandlarimiz safi ko'payaveradi. Yaqinda Zarbdor tumani hokimiyati Zulfiya mukofoti sohibasi Muqaddas Mamarasulovaning Misr davlatida bo'lib o'tgan adabiyot yo'nalishidagi anjumanga borib kelishi uchun homiylik qildi. Bizning Zarbdor tumanimizda ham hozirgi kunda barcha imkoniyatlar mavjud va buning isboti natijasi o'laroq bu yil men aynan Zarbdor tumanimizdan chiqib Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga munosib ko'rilib sohibasiga aylandim va bundan keyingi faoliyatimni hozirgi kunda ham aynan mana shu tumanimiz miqyosida davom ettirmoqdaman. Yaqindagina 2-4 iyun kunlari biz Misrda konferensiyada bo'lib qaytdik. Bunda butun O'zbekiston bo'yicha yozuvchi va shoirlarimiz delegatsiya sifatida qatnashdi va kitobimizning taqdimotini o'tkazdik. Bundan bir oy oldin, ya'ni may oyida bizning o'zbek yozuvchi va shoirlarining o'zlari yozgan asarlar, she'rlar, hikoyalar, publitsistik asarlari aynan Misr davlatida ingliz va arab tillarida nashrdan chiqdi. Biz aynan mana shu konferensiyada ushbu kitobning taqdimotini o'tkazib berdik. U yerda nafaqat Misr yozuvchi, ijod ahli, balki o'zbek ijod ahli, umuman ziyolilari ham qatnashdi. Sababi u yerda universitet talabalari, O'zbekistondan borib o'qiyotgan talabalar juda ham ko'p ekan va ular hammasi kelishdi. Undan tashqari O'zbekistonning Misrdagi elchixonasi maslahatchisi Sherzod Yakubov o'zining boshqa vakillari bilan qatnashdi va biz bunda o'zimizning kitobimizni taqdimotini qilib berdik. Ilmiy maqolalar, tarjimalar qilaman, undan tashqari hikoyalar yozaman. Zarbdor tumanida yoshlar daftariga kiritilgan 135 nafar yoshlarning muammolarini hal etish orqali ularning bandligini ta'minlash borasida ham bir qator ishlar amalga oshirilib, ishlarga joylashtirilmoqda.
Shulardan 37 nafari tadbirkorlik faoliyatiga jalb qilindi. 34 nafari kasb-hunarga o'qitildi. Yer olish istagini bildirgan yoshlarga g'alladan bo'shagan maydonlardan yer ajratib berildi. Langkor qishloq fuqarolar yig'ami, yoshlar bo'yicha inspektorman, volontyorman. Bizning mahallamiz 2-chi sektor hududiga qaraydi. Men mahallamda yoshlar daftarida 34 nafar yoshlar bor edi, yoshlar daftarida. Hozirgi kunda hammasini masalasi hal bo'ldi desak adashmaymiz. Mana yaqinda 3-tasiga 5 million so'mlik kredit mablag'i ajratildi. Mening mahallamdagi yoshlar, mana shu 2-chi sektor prokurorimizdan hammasi xursand. 7 nafariga yer ajratildi. Hozir ular ham o'zining dehqonchilik qilib, qaribdi o'sha yerlariga. Qolganlarga tikuv mashinalari berdik. Moddiy yordamlar berdik. Odam intilsa qisa bo'ladimi-kin? Qisa bo'ladi. Intilsa, mana odam o'zidan o'zgina ishonch bo'lish kerak. Ha, o'limdan. Tashabbus ko'tarib kelsangiz, yo'l ko'rasiz, etarmasa kerak, to'g'rimi? Shunday. Shunday harakat qilsa, hamma ishonch, birinchi ishonch o'ziga bo'lgan ishonch. Harakat bo'lsa bo'ladi hammasi. 2021 yil yanvar oyida yoshlar daftariga kiritilganman. Yoshlar daftariga kiritilganligim sababli meni o'sha yerga yoshlar daftari bilan ishlash maqsadida volontyor qilib olingan. Yoshlar bilan ishlayapmiz. Hozirgi kunda ijarada turganligim sababli 6 oylik ijaram to'lab berishdi. Imtiyozli kreditlardan kredit ajratib berishdi. Haydovchilik guvohnomasiga pul o'tkazib berishdi. Shuncha anolardan minnatdorman. Kredit yo'nalishdagilarga kredit olib berildi. İşge joylashtirishlarga yer bilan ta'minladik. O'qish istagini bildirgan yoshlarimiz kasb-hunarga o'qitdik. Moddiy yordamga muhtojlarimiz bor edi. Ularga davolanish uchun summa pullar chiqarib berildi. Yoshlar daftarida turardim. Mana shu avtobus shoxobchasi 2-chi sektor rahbari prokuror yordam berib, mana shu mahalla raislari, deputatlar hammasi yordam berib, mana shu 30 million so'm kredit chiqarishga yordam berdi. Mana shu sizdan yana qurib amaliy yordam bilan qurib bitkazib oldik. Endi mana ishlayapmiz. 5 nafardan ziyod o'zimizning mahallaning bolalari ish bilan ta'minlandi. Xudo xolasa bundan ham kattartirib, yana ham rivojlantirishga harakat qilamiz. Zardor tumani prokuraturasi tomonidan 2-chi sektor hududidagi 6 mahalla fuqarolar yig'inlarida yoshlar bilan muntazam ravishda uchrashuvlar o'tkazib kelinmoqda. Prokuror va yoshlar uchrashuvida o'rtaga tashlangan yangi g'oyalar, takliflar atroflicha shu yerning o'zida hal qilinadi. Bugun ham yoshlar tomonidan yozgi ta'tilni ko'ngildagidek o'tkazish maqsadida bildirilgan taklif bir ovozdan ma'qullandi. Bugungi yoshlar va prokuror uchrashuvida yoshlar juda bir tashabbuskorlik ko'rsatib, juda ko'p takliflarni bildirishdi. Bitta taklifi menga yoqqan tarafi yoshlar shu yurtimizda respublikamizda yozgi ta'til davomida ichki turizmni rivojlantirish maqsadida o'zlari bormagan, hali borib ko'rmagan o'sha Xiva shahri, Buxoro shahri, Samarqand, Shahrisabz shaharlarini borib ko'rish istagini bildirdilar. Biz bu taklifni bajonidil qabul qildik va kelgusi oyda mana shu sayohatni uyushtirishni rejalashtirib oldik. Ha. Joylardagi sektor rahbarlari birgalikda ertamiz egalari bo'lgan yoshlarni ilmu fanga va kasbga bo'lgan mehr tuyg'usini yanada shakllantirishi zarur. Yosh avlodni jismonan sog'lom, aqlan yetuk va ma'nan barkamol bo'lib yetishishi esa jamiyatda ularning huquqlari ro'yobga chiqishi bilan chambarchas bog'liqdir. Zero, yangi O'zbekiston yoshlari bizdan ko'ra kuchli, bilimli, dono va albatta baxtli bo'lishlari shart.